Xayrli baxtli do'stlar. Men Baxtiyor. Bugun biz parkurda o'tamiz. Oxiri vaqtida qo'shimiz kerak. Va qanday qilib bu parkurda o'tganimda 11 sistemada holi qo'yildi. Bu parkur emas, to'g'risi aytganda. Просто shunaqa oddiy yo'l. Ahmaq. Hozir tushib ketibman. Ha, yana tushib ketdim. Botman. Da, men botman. Yo'q, speedrunman. Shuga topshirsan. Zamondan beri o'tolmay yotganman. Ha, bilaman do'stlar, nega o'tolmayapsan desangiz, siz shunchadan beri like bosgan yo'qsiz. Voh, like bosgan ekansiz, o'toldim. Obuna bo'lmagan ekansiz. Obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar, iltimos, o'taylik shu yerda. Hozir bo'lgansizlar, lekin o'zim o'tirmayapman, botman. Da, men kompyuterga bot deb yozib qo'yasizlar. Men botman, bot deb yozib qo'yingizlar. Men nega bunday o'ylayotganimni sababi video qisqa bo'lib qolmasligi uchun atayin shunday qo'yapman. Bo'lmasam o'tib qo'yardim. Men shunaqachi. Men shunaqa krisa borda. Buni buzamiz. Buni ham buzamiz. Voh, yaxshi bo'ldi. Voh, yaxshi. Uy, like bosinglar iltimos. Voh, like bosgan ekansizlar. Like obuna bo'lib qo'yingizlar. Bizning kanalimiz rivojlanishi kerak.